eritmalar o'ttiz to'qqizinchi test o'zbekcha to'plamda o'ttiz yettinchi test ruscha to'plamga misning konsentrlangan nitrat kislota bilan eritilishidan hosil bo'lgan gaz yetarli miqdorda kislorod ishtirokida oltmish yettiyu olti gramm suvda eritilishidan hosil bo'lgan moddaning eritmadagi massa ulushini aniqlang birinchi bo'lib misni konsentrlangan nitrat kislotada eritamiz bunda hosil bo'ladigan moddalar mis ikki nitrat no 2 konsentrlangan nitraaksildan NO2 chiqadi har doim va suv ushbu tenglamani demak tenglashtiramiz to'rt ikki suvning yoniga 2. ushbu ko'rinishda tenglashadi tenglama va e, ikkinchi reaksiyani yozishimiz kerak no 2 kislorod ishtirokida bu gaz chiqayotgan kislorod ishtirokida suvga yudiriladi yi va natijada nitrat kislota hosil bo'ladi ushbu tenglamani ham tenglashtiramiz 4 2 4. shunaqa ko'rinishda tenglashadi endi bizga berilgan o'n to'qqizu ikki gram demak mis 64 to'rtga bo'ladigan bo'lsam buni nol uch mol bo'ladi 1 mol misdan chiqyapti 2 mol gaz 0.3 mol misdan chiqishi kerak 0.6 mol gaz endi 4 molidan ushbu gazni 2 mol suv reaksiyaga kirishib va 4 mol nitrat kislota hosil bo'lyapti 0.6 molidan demak 0.3 mol suv reaksiyaga kirishadi va 0.6 mol nitrat kislota hosil bo'ladi 0.6 mol nitrat kislotaning massasini hisoblaymiz birinchi 63 ga ko'paytirsam 37.8 yetti nitrat kislota hosil bo'ladi bu nitrat kislota demak oltmish yettiyu olti gramm suvda eritilganda o'sha suvni nol uch moyli reaksiyaga kirishib ketadi nol uch ko'paytirilgan o'n sakkiz bu beshyu to'rt gramm bo'ladi demak suv oltmish yettiyu olti bor edi beshu to'rtni ayirsam oltmish ikkiyu ikki qoladi oltmish ikkiyu ikki gramm suv qoldi va nitrat kislota bor o'ttiz yettiyu sakkiz oltmish ikkiyu ikkini qo'shadigan bo'lsam demak yuz gramm bo'ladi 100 gramm eritma 100 foiz yuz foiz ichida o'ttiz yettiyu sakkiz gramm tuz bor ya'ni nitrat kislota erigan modda bor buni foizini topadigan bo'lsak o'ttiz yettiyu sakkiz chiqadi o'ttiz yettiyu bu s varianti